Xo'p, William Strauss bilan Neil Howe degan odamlar, ular sotsiolog olimlar, psixologlar hozirgi zamonda 6 ta avlod yashayapti deydi. Birinchisi silent generation, ya'ni jimjit avlod deydi. Bu 1940-yildan tepa avlod. Ya'ni ko'pchilik vafot etib bo'ldi. Ya'ni 20 va 40-yil orasida tug'ilgan avlod, yosh o'g'illarimiz. Undan keyin baby boomers deyishadi. Ko'pchiligimiz ota-onalarimiz yo oramizda shu odamlar bo'lishi mumkin. Bu ma'lumotlar ko'pchilik biladi, lekin bugungi prezentatsiyamiz davra sifatidagi bir tomonlama suhbat bo'lmaydi, ko'pchilik yerga chiqib fikr bildiradi. Davra sifatimizga oid masala bo'lgani uchun bir kim uchun takror, kim uchun yangilik bo'ladi. Baby boomers urush davridan keyin tug'ilganlar 1964-yilgacha. Kimdi ota-onasi baby boomers qo'l ko'tarsin, 64-yildan katta ota-onalari borlar qo'l ko'tarsin. Sizni dadangiz, ayingiz haqida ketyapti. O'zlari bormi 64dan kattalar, 64-yildan tepa tug'ilganlar? Mana, mashallah fajarlar bor ekan. Umrlar uzoq bo'lsin. Siz ham 64dan tepa. Ha. Sizga tushib ketdi. Bu avlod urushdan keyin, ya'ni insoniyat butun yaralganidan beri eng katta urushni boshidan o'tkazib, millionlagan odamlar vafot etib, adashmasa 65 million odam vafot etganmi? Shuncha bo'lishi kerak. Juda ham katta yo'qotishga sababchi bo'lgan urushdan keyin endi hayotini tiklayotgan odamlarning qadrini juda ham yaxshi biladi. Ya'ni 64-yildan yuqori tug'ilgan odamlarga bir e'tibor qiling-da. Siz hayotda hali ismini eshitmagan qarindoshingizni ota-onalariga taniydi, to'y qilsa boradi shular hafsalaqtirib. Sizni o'zingiz yaqin bojangiz yo bo'layingiz to'y qilsa, erinib yo'ldan charchamayman deb bormay turgan bir paytingizda ular qarindoshchilik rishtalarini juda ham mahkam ushlagan, internetga mukassan ketmagan, haqiqiy mana hayotni lazzatini, hayotni haqiqiy offline hayotni mazasini ushlab turgan odamlar bizning duogo'ylarimiz va butun dunyoda boshqarish pozitsiyasida bo'lgan odamlar. Dunyo rahbarlari, katta tashkilotlar, eng kattalarini oladigan bo'lsak, asoschilari aksariyati 64-yildan yuqorida turibdi. Keyin X avlod 64 va 80-yil orasida tug'ilganlar bor, qo'l ko'taramiz. 64 va 80-yil orasida tug'ilganlar. Bana qo'l ko'taramiz. Men ko'rib olaylik, yodinglar. Zo'r. Bu avlod madaniyatlar to'qnashuvida katta bo'lgan, yosh paytlari shunga to'g'ri kelganda. O'sha Jimmy Derji gitar o'sha hali hincha hali bu yoqda Boni deymizmi, Abi deymizmi, Abbami. Xullas kalom, har xil madaniyatlar to'qnashuvida bu avlodni baby boomers qanchalik oilaga mehr qo'ygan bo'lsa, bu avlodni yelkasiga oilani boqish ertaroq tushgani uchun. Chunki sizlarning otalaringiz, ya'ni baby boomersdan teparoqda ko'pchilik urushda qatnashgan odamlar bo'lgani uchun ko'proq ko'cha hayoti, ishdagi tanishlari yoki armiyadagi armiya jo'ralar deydi, o'shalar qarindoshlar yaqinroq bo'lib ketgan avlod hisoblanadi bular. Lekin hozirgi asosiy butun dunyoni ushlab turgan ishchi qatlam X avlod bo'ladi. Undan keyin bizning avlod Y avlod. 80-yildan 96gacha tug'ilganlar qo'l ko'taramiz. 80-yildan 96-yilgacha tug'ilgan avlod. Y avlod. Bu avlod texnologiyaga birinchi tashqi kelgan avlod hisoblanadi. Esingizlarmi o'sha endi soqqali mishkalarni biz ishlatganmiz birinchi. O'sha Dendy bo'lsin, Sony bo'lsin, Sega bo'lsin, shunaqa o'yinlarni yoki rangli televizor birinchi marta ko'rgan avlod mashhur bo'ladi. Lekin dadalar olib bergan. Xullas kalom. Bu avlod boshqalarga ustoz avlod hisoblanadi. Chunki men eslayman, ayni bu yosh kattalar biz informatika darsida o'tirgan paytimiz hokimiyatdan kelishardi. Bolam buni terib ber deb turib oldimizga buncha narsa qo'yar, keyin terib berardik. Kompyuter bo'yicha tushunmayman-da. Yoki mana shu avlod o'sha qishloqdan kelganlar bor, viloyatdan kelganlar, menga o'xshab shu tog' tagi cho'llardan kelganlar. Biz tarafda xo'janalar bor. Telefonni ipaylab bosib oladi. Ko'rganmisiz? Ana shu xo'janalarga, hojatalarga telefonni o'rgatgan avlod hisoblanamiz biz. Xudo, ha? Ana shunaqa. Internetga tiqqanamiz, xullas hamma joyga tiqqanmiz xullas. Xo'p, bu Y avlod hozircha shogird avlod.
X avlod yaqin 5-10 yilda bu tomonga o'tadi. Ya'ni boshqarib pozitsiyasi asosiy ish xatimiz bo'ladi. Va men yaxshi ko'radigan Z avlod Z deyman bularni. Xullas kalom. 96-yildan 2010-yilgacha tug'ilganlar bor, boramiz, qo'l ko'taraman. 96-yildan 2010-yilgacha. Birinchi maqtiyman, keyin yerga uraman, mayli. Xullas, juda ham salohiyatli avlod, o'ta tez o'rganuvchi uchun juda ham kuchli avlod. Hamma avlodlarga nisbatan kuchi bor, quvvati bor, salohiyati bor, lekin havoga uchirib yuribdi, menga afsus bo'lsin kim. Men o'zi bu avlodlar masalasida qayerdan qachon qiziqib qoldim? Bundan 6-7 yil oldin qishloqda bir sinfdoshimning ukasiga nikohi bo'layotdi. Guvohlikka siz kiring deb qolishdi. Kirdim. 97-yil bo'ladi. O'sha paytda taxminan 23 ga kirganmi, 22 ga kirganmi? 97-yil bo'ladi. Bitta oilani boshida bo'layotgan bola, uylanishga tayyor bola. Imom domla nikohni boshladi. Endi hammamiz ham musulmonmiz alhamdulillah. Lekin shunda ham bir og'iz so'rab qo'yamiz. Qani kuyov bola kalimani ayting dedi. Qani jimda nimadir o'ylayapti. Kalimadan boshqa emas o'ylayapti. Ayting kalimani dedi. Nol. Men tomim ketib qoldi o'sha paytda. Bizga men shu yangilik bo'lgan, enamlar yoshlikdan o'sha qadriyat o'laroq, o'zbekchilik o'laroq juda ko'p narsa o'rgatgan. Lekin 22 ga kirib bitta oilani boshliq bo'lish mumkin bo'lgan, o'zini musulmon sanab turgan odam 5 ta so'z aytolmaslik, bir qator gapni yodlamagan shu paytgacha. Va bunga e'tiborsizligi meni shokka tushirib qo'ydi. Ya'ni hayotingizda ba'zan o'zgarish, burilish nuqtalari bilan menda tub burilish nuqtasi bo'lgan. Tub burilish. Voy. Haligi aytadimi, hayotim 540 gradusga o'zgarib ketadi. Ko'pchilik aytadi 360 gradusga o'zgarib. 360 deganda qaytib yana joyiga keldi degan. 500 dan o'sha 180 yana qo'shib qo'yasiz. Umuman hayron qoldim. Keyin bechoralar imom domla aytib turdi, bu chala-chul faqat takrorlab turdi. Men birinchi hayo qilyapti o'ylabman degan. Betiga qarasimcha hayo qiladigan bola emas. Rostdan bilmaydi. Keyin hayron qoldim va bu avlodga qiziqib boshladim. Va eng yomoni menda bo'lgan bir xato faqat va faqat mana shu avlodni ustidan mag'zava ag'darib, ichimda nafrat uyg'onib, yomonlayverdim. O'zimning ichimda odamlarni birovga yomonlamayman. Ya'ni ichimda isyon bor. Nimaga bu avlod bunaqa? Nahot shu darajada savodsiz bo'lsa? Chunki ko'chada bannerlar bo'ladi. Qayerda agar imlo xato qilgan bo'lsa, biling 96-yilda bu yerga tug'ilgan bola qilgan. 100% javob beraman shu gapga. 100% o'ylab keling, men o'tiramiz, qirib chiqamiz, orqasiga surishtiramiz. Chunki ya'ni savod masalasi buni Y avlod, X avlod bo'lmasdan biz ikkichilarimizda to'g'ri yozardida, diktat yozsa juda kam xato qilinardi va ayb deb bilinardi. Hozir menga afsus bo'lsin, mutolaani kamligidan, o'ta bir e'tiborsizlikdan men hayron qolaman. Shu shini W qilib yozadiganlar, shu bo'sh vaqtlaring nima qilasizlar? Shu ortib qolgan vaqtga. Juda bir ajoyib. Bir kuni menga Messengerda bittasi yozdi Facebookdan. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Yaxshimiz, rahmat. O'zingiz omonmisiz? Yo'q, Abbosman deb yozdi. Keyin yo'q, uzr, men haligi xolaqos so'rash ma'nosida yozdim. Omonmisiz desam, Abbosman deyapman-ku deydi. U tushunasiz avlodda. Xullas kalom, men 2 yilcha, 3 yilcha menga afsus bo'lsin-ku, meni xatoim deb o'ylayman. Shu avlod nimagadir yomon ko'rdim. Mag'zavani ag'dardim. Yoshlar kelajagimiz, kelajak bularga qolsa ertaroq o'lib ketganimiz yaxshi deyman. Aytadi, bu yoqqa kasal bo'lish haqqing yo'q deb. Xuddi shunaqa. Keyin ajoyib kunlarning birida Xudo insof berib, bir narsani tushunib qoldimki, bu avlod o'z aslida yoshlar, bolalar xuddi bir oppoq qog'ozdek bo'lar ekanda. Unga yo siz to'g'ri narsa yozasiz, yo boshqalar noto'g'ri narsa yozadi, yo shunchalik bo'm-bo'shga olib ketaveradi. Bir o'zimizdan kelib chiqib savol beraylik deb insof bilan o'ylab ko'rdim.
Bolalaringni esla. Hop, svet ko'p o'chardi. Aniqrog'i har zaman yonib qolardi deylik. Hamma naq qoladi. Nima bo'ldi? Ey, svet o'chgan payt nima qilardingiz? Sham yoqardi. Keyin paxtani chigitidan ajratib, butun oila o'tirib, soatlab suhbat qilganmiz. Bir marta sen shunaqa qilgan o'g'il ketarsin umrida. Demak, hammada svet o'chgan. Xullas kalom. Paxta bo'lgan. Xudoga shukr, zamonni shukrlar qilish kerak-da. Svet o'chmayapti, paxta yo'q. Lekin tanasiga qaytamiz. O'sha zamonda enam rahmatli, enam 18 ta juda uzun katta dostonlar yodlamlardi. Bir boshdan aytib berardi. Yo bo'lmasa dadam juda ko'p narsani o'rgatgan. Biz tepa avloddan har kun eng kam 2 soat, bo'lmadi deganda 1 soat suhbat qilib, fahm farosat nimaligini, bu hayotda qanday yashash kerakligini va kitoblarda yo'q bo'ladigan kattalar bilan yerga ko'milib ketadigan juda ko'p odoblarni, hayot turmush tarzini o'rganib qoldik. Alhamdulillah deyman, mana shu zamonda oxirgilardan o'qiganimga. Lekin endi o'zingizga savol. Mana shu Z avlod, undan keyin alfa bor, nima aytaman? Sizni farzandlaringiz kim kuniga 2 soat, 3 soat gaplashishga vaqt ajratadi? Savol bering. Gaplashishga. Kim birga o'tirib dars qilyapti-yu, muntazam mana shu avlodni tarbiyasi bilan shug'ullanyapti? Bu to'g'ri savol. O'zingizga. Mana bu statistikani ko'p aytganman, gapirishdan hech charchamayman. Ya'ni erkaklar bir sutkada farzandlariga 12 daqiqa vaqt ajratadi. 12 daqiqa. Kimniki ko'proq bo'lsa aytsin menga. Ayollar 30 daqiqa. 30 daqiqa. Bu o'rtacha statistika. O'rtacha statistika. Rossiyada yurgan qancha? Haliga 2 kunda bir gaplashadigan. Yo bo'lmasa shunchaki shablon o'laroq ota-bolalik qiladiganlar bor. Bolam yaxshimisiz? Yaxshi. Ishlaringiz zo'rmi? Zo'r. O'qishingizda kamchilik yo'qmi? Pul kerak emasmi? Ko'p sog' bo'l. Bo'ldi, kunlik 30 sekund gaplashish qilsak, bo'ldi, o'chadi. Mana shunday tugaydi. U bechora bola tarbiya degan narsani, qadriyat degan narsani qayerdan o'rgansin? Ayni Z avlod bu o'zi chiroyli ishlar, Z degan narsa. Lekin Z emas, Z bo'lib qolishiga biz sabab bo'lganmiz. Ya'ni biz xiyonat qildik. Biz o'zimizdan katta avlod shuncha mehr berib vaqt ajratib bizni odam qildi-yu, bu xuddi odamlar bilan cho'kyapti, bitta najot kemasi bor, qayiq bir amalib olib ekan, chiqib oldingiz, va o'ziga ikkala chiqib oldingiz, orqangizdan endi boshqalarga kelayotgan. Yo'q, qol. Yalang oyoq deb turib, eshak bilan urib tushirayotgan o'xshaymiz. Biz urib tushirib olganmiz-ku, bechoraning qo'li rosa nima qilyapti, qaramay o'tib ketyapmiz. Ya'ni bu achchiq haqiqat, bu ziyolilarga umuman tegib ketmasin. Bu yerda ayni shu g'am bilan shu dardni yashayotganlar bor. O'zi aslida doim sinfda kelmaganlar gapini kelganlar eshitadi-yu. O'shaning uchun kimgadir agar gapni tegib ketadigan bo'lsa, xafa bo'lib qoladigan bo'lsa, battar bo'lsa, men atay gapirib, sizdagi avlod yoqmoqchiman deydi. Nimadir qilaylik demoqchiman. Xullas, Z avlod, ajoyib avlod. Bular biz kompyuterga birinchi qo'limiz tekkan bo'lsa, telefonga birinchi qo'limiz tekkan. Kompyuterda qo'limiz olgan bo'lsa, bular qo'lni olmagan avlod, to'g'risizmi? Z avlod shunaqa ajoyib avlodki, mana shu yerda SSR payti bitta reklama rolga olingan. Rejissor ustoz bu yoqdan bo'lgan. Shogird bu yoqdan bo'lgan. Shogird bechorali katta odamga bir narsani hech tushuntira olmagan-da. Ustoz, iltimos, reklamani sal qisqaroq qilaylik. Odamlar buncha narsani ko'rmaydi desa, sen toming joydan qanaqa reklamani 5 minutga sig'dirish mumkin degan. Reklama qancha bo'lgan? 35 minut bo'lgan. Bitta mahsulot reklamasi 35 minut. Bu ikkala avlod sabriga men 5 ketaman. Bitta joyda muqim ishlash ko'rsatkichi mana shu ikkita avlodniki 9,5 yil. 5 yil, 6 yil. 2 yil. 2 yil. Yo'q, o'rtacha sal ko'p ishlayotganlar bor. 2 yil. Alfani xudo biladi, uni gapirishamiz hali. Endi mana jamoada Z avlod ishlatganlar ko'p. Rosa mehr berasiz. Bor, kerak bo'lsa kiyimlar qilib berasiz, toqa olib chiqasiz, yo bo'lmasa investitsiya qilasiz, har xil qimmat ko'rsatib o'qitasiz. Shunday suyanasiz, bir kelajakka birga ketamiz deb suyanasiz. 2 yilga tim etib yo'qib qo'ygan bo'ladi. Qani desin naryoqda gumma sotib yurgan bo'ladi. Yo to'rt pishirib yurgan bo'ladi.
Bir bayramda to'rt zo'r ketayotgan ko'rib qolsa, tamda pul bu yoqda ekan, bu yoqqa ketib qoladi. Undan chiqib bu yoqqa ketib qoladi. Xullas kalom, nima deydi? Qo'limsiz deymizmi? Ming afsus bo'lsin-ku. Biz bu avlodni yomonlash maqsadida aytmayapmiz. Yaxshiroq tanib olish uchun aytyapmiz. Nimaga? Chunki mana ular 35 minut, mana ular 5 minut, biz yana bir 3 minut yo 1 minut haligi narsaga diqqatimiz jamlab reklama ko'rishga sabrimiz yetayotgan bo'lsa, bular 8 soniyada offline 8 soniyada diqqatni jamlamaysiz. Qaramay zerikadi, chiqib ketishga tayyor turadi. Onlaynda 0.3 mikan, 0.7 mikan bilmayman, 1 sekunddan kamroq. O'shaning uchun mana kontent qiladiganlar yaxshi bo'ladi. Boshida qiziq narsa qo'yib oladi-da, keyin yog'ini qo'yadi. O'sha avlodga hisoblashyapti hamma. Bu avlodni hisoblashyapti. Ya'ni bu avlodlar eng qiziq uylar boshladi va ming afsus bo'lsin-ku, mana shu avlodlar kesimida yiliga 50 mingta ajrimga erishdik. Nihoyat. Men bolaligimda istayman. Bir dona ajrashni oilam bilmasin. Butun boshli qishlog'imiz, tumanimizda men eshitmaganman. Dadam bilan bir kun gaplashib qoldik. Bolam dedi, 20 yillar oldin bizni jamiyatda qishloqlarda ikkita narsa yo'q edi. Birinchisi shu ajrim degan narsa, ikkinchisi qarz degan narsa. Hozir men qarzga botib ketdi, hali kreditga botib ketdi. Ajrim nihoyat ko'payib ketib qoldi. Mana yiliga 350 ming, 400 mingta nikoh bo'layotgan bo'lsa, 50 mingta ajrim juda ham ko'p. Biz o'zbek jamiyati uchun bu isnot hisoblanadi. Oilani qadriga yetmayapti deb bularni ayblaymiz-u, oilani qanchalik muqaddas, qanchalik kerak narsa ekanligini tushuntirmagan mana shular aybdor hisoblanadi. Siz bilan biz bu 50 mingta ajrni ko'pchilik tashqari qayerlarda bo'layapti deb o'ylaydi-da. Shuni ko'zingiz yuming-da, hamma ko'zingiz yumsin-da. Ko'zingiz yuming, yaxshilab o'ylang, eslang, qarindoshingiz orasida ikkita ajrashgan chiqadi. Javob beraman shu gapga. Qarindoshingiz orasida ikkita ajrashgan bor. Ya'ni bu globalizatsiya deymizmi, bu zamon fitnasi deymizmi, uylarimizga kirib kelib bo'ldi. Siz endi xudoyorliqqa ko'p kitob o'qib, yo yaxshi odamlar bilan yondashib yurib, shu oilani saqlab qolgan odamlardan birisiz xolos, lekin qarindoshlar orasida siz erishgan imkoniyatlar va sizning holatingizda katta bo'lgan odamlar yo'q. Odamlar yo'q. Ming pulingiz ko'p bo'lsin, ming salohiyatingiz yetsin, hamma qarindoshlaringizni mutlaq isloh qila olmaysiz. Masalan, men mana shu birinchi qatordagilar javob beraman, qarindoshlarimni deyarli ishga olmaydi, magar mutaxassis bo'lsa ish qilasiz. Bunisi hamma qo'yib tashlagan bo'lasiz. Ya'ni hammasi mutaxassis emas, hammasi ilmga sizchalik ham qilmagan, hammasi. Demak, genga ham boshqa narsaga ta'sir qilar ekan. Xullas qalb shu avlod. Undan keyin 2010-yildan mana shu yilda oxirigacha tug'iladigan 2025-yil 31 dekabrgacha tug'iladigan avlodimiz bor. Bu alfa avlod hisoblanadi. Kimda bolalar alfa avlod qo'lga ko'taramiz. Farzandlar alfa bo'lganlar. Bu avlodni men ko'p gapirib o'tirmayman. Bitta gap aytib yetadi. Kimda bolaligidagi rasmi bor, 2 yoshlar, 1 yoshlarda bolaligida rasm bolalar bormi, qo'l ko'tarsin-da. Buncha vaqt istab. Menda yo'q. 3 yoshlar, bolasi 5 yoshgacha bo'lganlar bor, qo'l ko'tarsin-da. Bolasi 5 yoshgacha bo'lganlar. Alfa avlod. Shularni hozir tushgan rasm bormi shu paytgacha? Siz turmush o'rtog'ingiz, mana shu hamma qarindoshlaringiz qo'shib hisoblaganda shu rasmda shu bitta bolani ko'proq-da. Chunki raddomdan tushib boshlaganda u. Mening oilam degan gruppaga yomon video tashlaysiz. Mana men tug'dim, mana bola deydi. Bechara ko'zi ham ochilmagan mana yoqda turadi. Hamma yoqda videosi aylanyapti. U mashhur bilmaydi lekin hali mashhur. Ana shunaqa. Ya xudo. Xullas kalom. Bunday narsa hozir mencha bolachalar bor. Instagramda podpischilar 200-300 ming yo 1 million. Bu yerda shunaqa odamlar podpischilarning hammasini taniydi. Borchi so'rashsa bo'ladi. Hakamda 40 ta podpischilar hammasini taniydi. Shunday chaqirsa bitta joyga bemalol keladi. Ha, ular o'zi yoshligidan mashhur bo'lib ketyapti, to'liq. Bular Z avlod ma'lum yoshga yetganda telefonga qo'li tekkan bo'lsa, bular o'zi telefondan olgan